Tenso. А? Ой. А? Nima deysiz? Go'dak ekan deydi. Da, go'dak ekan. Shu go'dak bolani ham o'ynatishibdi. Gol yechintirib, voy onasini emsin. Hamma shunaqa deyapti. Endi telefonni tashlayman, boshqa telefon olaman. Bu hayajonlantirib, xudo turdimi? Necha yosh ekan? 2002 man dedingizmi? Sen ham topib oldingmi deydi. Ha, topib oldim. Man topib olmadim, o'zi topib keldi. Hali go'dak ekan, am ko'rmagan ekan. Qo'liga xiyonat qilmas ekan. Yoshlik ko'rmabdi-ku. Am ko'rmabdi-yu, teshik ko'rmabdi. Kasbiy dishi yechintirdi Qush aka. Tez-tez biladi. Unaqa ishlar qilmang. Yechin ber, golli o'ynab bersa turib, bu yerda dahoy odam ko'radi sizni. YouTube'ga chiqarib yuborishadi. Nima deydi? Maryam Maryamo. Kim u Maryamo? Сейчас это модно. Сейчас это модно. Модно? Moda? Сейчас golli o'ynash moda, erkak kishiga modami? O'yinda siz ham o'ynang, chiqing. Tepaga chiqing. O'ynatamiz sizni ham golli. Ебанутый, что ли? Voy opam mendan 2 yosh katta ekan, ammo kimga yechinibdi bitta qizga.